Menga, aka, Realda защитник idan kerak. Mashalloh, Realam, Realam. Olmanglar, aka. Apple Andijonmi? Aka, Barsani защитник i bor, berib. Tavba qildim, odam Realnikini ham olammi? Ay, Mana aka, Barsa скромный, нормальный. Barsa ham, aka, qo'y endi, komanda mana shu ham, aka, bilasizmi, biz 15 ta kubogimiz bor, aka. 5 ta kubodan boshqa hech narsanglar yo'qda. Aka, зато 15 marta yutganmiz, aka, biz sizlarda, aka. Aka, sizlarda tема 17 18 yoshli bola yutib Realni qo'ydi. qarang. Kim yutadi? Realchi? Albatta Real yutadi, aka. Barsa chiyib yuboradi. Keling, aka, obunachilarimiz счёт to'g'ri topganga, Realni muxlislariga bittasiga подарка qilamiz. Mana shu Shuni. mevachni berib yuboradi. Albatta. Agar Barsani muxlislari kommentariyada 26 kungi bo'ladigan El Clasico'da hisobini to'g'ri yozsa, mendan bitta AirPods. To'xtang, aka. Real yutadigan bo'lsa, obunachilarimiz like bosinglar. Agar Barsa yutadi deganlar mana shu videoni jo'natib tashlayman. Ana berib yuborasiz, ana? Ana beraman. Yaxshi. Kelishdik.